Bag'lonning Burka tumani. Odamlar hamon ko'chada. 2 hafta oldin kelgan ofat insonlarni bori yo'g'idan ayibdi. Ayniqsa ayollar va bolalarning ahvoli abgor. Insonlar nafaqat chodir, umuman yetarli yordam kelmaganidan shikoyatda. Bunyodlar ikki vaqtdan keladi, ular faqat mana shu bizdan Saray qirdan va Saraydan mustaqil ketadi, bu daray fulg'a tomon vaqtlaydi. Biz bunyoda bir go'shada qolamiz, bizga davlat ko'pala tavajjusi yo'q, boshqa bunyodlar xayriya ko'pala bizga tomon yetishalmaydi. Saragimiz band, biz nihoyatki zarurat ki mana shu madinaga zarur ki bexi bakor al bizda uch masjidni shu yerdan tahrib qilib ketdi, shu selob zer mana shu sizlar shohidsiz ki masjid qarab turibsizlaringiz, masjid tahrib bo'pti, ichiga sel to'lib ketdi, hammasini farshlar maydonda tunagini mana hashar qilib shu farshlarni illa chiqartib olaldik. Xo'p, maktabimizni olib ketibdi, bizda obi oshamaydi, nimiz yo'q, felanga obi oshamaydiga bizga zaruratimiz bor, bizga faqat haymamiz yo'q, mardim hamma mardim fazoy bozda zindalik qilib turibdi. Afg'onistonga safar qilgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti mas'ullaridan biri ham mintaqadagi vaziyatdan tashvish bildirib chiqdi. Unga ko'ra yordam ishlaridan ayollarning cheklangani vaziyatning o'nglanishiga katta to'sqinlardan biridir. Restrictions on Afghan female workers have Afg'onistonda ayollar ishlashiga cheklovlar kiritilgani insonparvarlik amaliyotlariga manfiy ta'sir qoldirmoqda. Siz bu haqda avval ham eshitdingiz. Lekin men jasur afg'on ayol hamkasblarimiz bashariy yordam yetkazayotganda ko'p qiyinchiliklarga duch kelayotganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Ular bu ish uchun o'zlarini xavf-xatarga qo'yishmoqda. Iqtisodiy bo'hron ichida bo'lgan Afg'oniston suv toshqinlaridan qattiq zarar ko'rdi. Yuzlab inson o'ldi, minglab uy vayron bo'ldi. Aynan Bag'lon, Foryob va G'or viloyatlari eng ko'p jabr ko'rgan mintaqalardir.